Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda bize nima edi? Mana shu Eternalni shuni ko'ramiz. 19 sekundlik. Minutlik degan 50 sekund. 57. Yo, boshlaymiz. Sib Eternal. Bu akamiz o'rmon ichida ketyapti. Menimcha, changallar bo'lsa kerak. Uni kimdir kuzatyapti. Uni kimdir kuzatyapti. Kim bo'lishi mumkin? Meni kim kuzatyapti deb ko'rib qoldi bu, брат. Lekin hech kim yo'q deyapti. Nimaga uchib kelganini ko'r. Uy, yoniga yondi. Chap berib qoldi. Ha, mana. Kim ekan endi? Bashara. Niqobi bor ekan. Lekin basharasini bilmayman. Oh, otyapti. Lekin nechonga teng. Oh, yonidan o'tib ketyapti. Urib, urib. Nima deb? Ana aytyapti. Lekin bu shotgun bilan qaytarib yubordi. Uni orqasidan kuzatib urmoqchi bo'lyapti. Nima bo'larkan? Ovozini eshitdi va ovozini eshitib pichoq tiqdi. Oh, xonasini yoqdi-ku. Nima deb? O'q daraxt qurildi. Vuy. Do'stlar, boshini uzib yubordi mana nayza tiqqan. Yomon. Bu брат yomon ekan, do'stlar. Ye, quyonchalar. Uchta quyon. Bu брат imiz quyonchalarni yaxshi ko'rar ekan. Uy. Quyonchalar o'ldi. Uchta quyon. Bu kim ekan? Boyagi niqoblini qurolimi deyman-da. Shunaqa niqoblilarni quroli. Uy. Yuzini qaranglar, og'zini qiladi tishlarni. Haqiqiy bog'lig'i. Брат imiz yuzi qanaqa ekan o'zi? Ko'rsatib qol. Ha, mana yuzi. Qanaqadir kulgi eshitilyapti. Xo'sh, mana shu niqoblilarning bazasi. Ana shu. Misr ekan. Uni paqali deb eshitib qoldi. Ha, mana брат imiz shotgunlar turibdi. Nima qilyapsanlar? Baqa kellaring. Hammangni yoyaman deyapti-ku. Hammangni chochaman deyapti. E, bu ana oppoq-ku. Yovuz bashara. Yomon chiqdi. Kulgili chiqdi. Yomon bashara. Maxluq bashara. Opamizni qo'lida qop bor ekan mana. Kimdir unga qanaqadir xat beryapti. Gay Vlog. Yurakcha sevgim deymi? Ha. Bir narsani o'ylab qoldim deb bir narsa o'ylayapti. Nima o'ylayapti ekan deb qarab qoldim. Mana bunaqa ukol deyapti. Hozir qara deyapti. Ikkita. Do'stlar, bitta videomda shuni ana gapirtirib berishim mumkin. Uy. Ko'zaga tiqdi deyman. Yomon yig'layapti, lekin yomon baqiryapti. Mana shu yalmog'izdi. Yalmog'iz. O'yinchoqlar do'koni, ya'ni qo'rchoq shunday. Unga o'xshagan bitta bor ekan. Lekin bitta joyda ham bor edi, lekin. Lekin uni anaqasi yo'q bo'lsa kerakda. Kiyimini o'zidagi quroli. Chap yelkasida turadi-ku o'sha. Quroli yo'q bo'lsa kerak. Bunisida unikida ham yo'q-ku. Hamma. Po'poq nima qilmoqchi endi? Boshiga qarab urmoqchi mumkin. Ha. Lekin uni boshi temirdan-ku, qanday? Qasi temir, boshi temir, qattiq, qattiq temir. Qayoqqa qaryapti? Stolda o'tiribdi, turibdi ekan-ku. Va bir anaqa qildi, tepdi, stoldan yerga tushib ketdi. Tushirmoqchi bo'lyaptimi? Oh, bo'g'irlar. Qizarib ketdimi basharasi? Nima bo'ldi? Uy, yomon tiqib tashlabdi-ku mana uni. Yomon tiqib tashlabdi lekin do'stlar. Yangi yil bayrami bo'lyapti ekan. Birinchi этаж necha bu, ikkinchi этаж, bu uchinchi этаж bo'lsa kerak. Endi bu брат imiz kim? Ikkita oyog'li. Ikkita barmog'i bor degan. Oyog'i, ikkita barmoq. Shoxi bor ekan. Mo'ylovi, tishlari o'tkir. Hozir ko'raylik-da. Kimga o'xshabdi? Lekin bu do'stlar xuddi shaytonga o'xshab ketyapti-da. Mana qarang, mana qarang. Yuzi xuddi shaytonga o'xshab ketyapti, shaytonnikiga. Ancha bu shayton bo'lsa kerak. Bitta bola ana kuchli брат imizni qo'g'irchog'ini o'ynab, ushlab tinchgina uxlayapti. Tushida necha o'sha брат imizni ko'rayotgan. Oh, брат imiz oyog'idan tortdi-yu. Qur'onni olaman deb ulgurmadi. Vaa, deb baqirib yubordi. Oh. Uy, yomon tiqdi. Oh, oh. Be, dedi o'zi echkiga o'xshab, o'zi echki. Yo'q, qo'g'irchoqniki yonar ekan o'zlari. Ko'zi yonar ekan. Xuddi haqiqiysinikiga o'xshab. What's your favorite scary movie? Wait a second. Stu? Shuni gapirib olsam bo'ldi do'stlar. Billy. Where did you take us this time? What am I? 3D? Nima qilyapti брат imiz? What? We've always been in 3D. No, you idiot. I mean low quality 3D, like some cheap animation software. Barmog'ini Who's qo'yapti. that 7 foot tall, heavily armored gentleman? Va standing over mushtini there? qisyapti. Hozir bir uraman deyapti do'stlar. Charchaman deyapti. Ha, yuzi. Oh, that guy. Yuzi shunaqa ekan bu брат imiz yuzi. And how did you make him follow Ikkalasi bir-biriga qarab us? Pretty easy, actually. Bu ikkalasi gaplashib o'tiribdi. Men normalsan deb. Yo'q. What? A guy who keeps rabbits can't be that hard to deal with. Relax, Billy. We've faced worse than Necha this. gapira olmasa kerak. Stu, we have not. Boshqasini qani gapirtirsam bugun? Doomslayer. Bitta afsona bor edi, o'shani gapirdiraman do'stlar. Mana shu odamlarni. Any Doomslayer. It's SV Hozir tugasin. Eternal's Doomslayer, which means we can't escape. We can't lay a finger Ana on that boshqa demigod videomda marine, shunaqa and gapiraman. we cannot survive. But what? Agar sizlar 50 ta obuna yig'sanglar, подписка yig'sanglar, men mana shuni I wish you would boshqa videosida odamlarni gapirtiraman. Oh, bir tiqdi. Tiqilmaydi, chunki bu senda pichoq, bu esa temir. Temirdan pichoq o'tmaydi-ku do'stlar, to'g'ri. To'g'ri, lekin go'sht nonlardan o'tadi. Taxtadan o'tmasa kerak. Lekin taxtadan ozgina o'tadi, shunchaki tiqadi, keyin ozgina teshilib qoladi xolos. Ha, shunday maqa boryapti. Qon boray. Mana kim to'ng'izmi? Cho'chqa. Oh. Qo'ldan narsa o'sib chiqdi yoki qo'li boshqasiga aylanib qoldi. Necha qo'lda o'sib chiqdi. Oh, oh, oh. Sinib qoldi. Qochib ketdi. Oh. Ko'z ochganini qaranglar. Oh, oh, oh. Oy, oy, oy. Nima? Salom, Slayer. Deyapti-ku. Masalan deyapti, lekin bu akam saqlanuv uchun kerak deyapti. Meni oldimga kelib shuna bir bala deyapti. True, haqiqiy deyapti. True ya'ni to'g'ri degan. Necha bu брат imiz tuzoqlardan o'tsa kerak endi. Bu akamiz endi piratimiz tuzoqlardan o'tadi. Boshini qichirlatyapti, lekin qichirlagani eshitilmayapti. Hatto kalit bor ekan. Kalit lekin nimaga kerak? Nimalar chiqyapti? Qamalganmi? Pastda bitta kalit yo pistoletmi? Pistolet u. Lekin kalit menimcha bu. Boshiga nima kiygizilib qo'ygan? Kiygizdirib qo'ygan. Menimcha mana shuni kalitini topish kerak bir bolalar. Yo, mana gapirayotgan. Gapirayotganni basharasini qarang. 4 minut vaqting bor deyapti shuni topishga. Bo'lmasam ketding, o'ylasan deyapti. 4 minut vaqti bor ekan. 11 minut bu esa hali 14 minut, yana 3 minut bor. Bir bolalar deyaptilar. Orqasida 20 dan oshganmi nima bola? 5 dan boshlasa 20, 1 dan boshlasa 12 bo'ladimi deyman. Bitta o'zim soatimda ko'rarman. Agar 5 dan boshlab ko'raman, 1ni 5 deb boshlab ko'raman, keyin rostdan ham 20 bo'larmikan. Oyoqlarda ham bor ekan. Arra ekan menimcha, arra u. Hozir vaqt ketadi. Ha, aytibki. Yomon tez ketadi lekin. Uncha emas. 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 bo'lib ketyapti. Shunaqa tez bo'lib ketyapti-da. Ye. Ye, ye. 1 minut vaqtim ketmagan bo'lsa-ya. Qarab qol, navchi bittada o'tdi deb. Sen navchi kuchlisan deb. Hozir nimalar endi bitta? Nayzam. Xuddi nayzaga o'xshab lekin. Gapiryapti ana. Ana keyin gapiryapti. 12 minut bo'pti endi. Hali yana 2 minut vaqtim, ana vaqt bor. 2 minut vaqt bor. Bu yashildan oqayotgan narsa nima bu? Bu pastga emas, tepaga oqyapti. Bu yerda qanaqadir mixlarmi, otverkalarmi shunaqa. Voy, uchi chiqdi. Kelyapti. Surilib kelyapti. Lekin uni kuchi ko'p bo'lgani uchun eshikni ocha oladi. Oh, bir urdi. Nima bo'lyapti deyapti. Voy, kim bu yana? Qanaqadir maqlucha ko'zi qizil. Mana shu biratimiz, kuchli biratimiz mana shu bilan kurashish kerak ekan, kurashchi. Men bilan kurashmayman deb qoldi-ku. Qo'rqib qoldim-da. Kurashmayman debdi. Yo'q, ular kurashmayman debdi. Qo'rqib qoldi. U mendan kuchli, kurasha olmayman debdi. Oh, suyagini qisirlagan. Where's Mark, William? Oh, izvort. Demak, hozir meni oldimga keladi deb. Ana. Novcha gapiradi-ya. O'ldi-ku. O'lmas ekan-da, o'lmas ekan. Oh. Bravo. Ana do'stlar, ko'rib bo'ldik. Bo'lmasam hammaga xayr, do'stlar. Bugungi videoda shular mayli do'stlar. Lekin bugungi videoda shular bo'ldi. Bo'lmasam hammaga xayr. 15 minutlik video bo'ldi.